hammaga salom bu aziz bu navbatdagi darsimiz bugun darsimizni mavzusi to'g'ri chiziq va kesishuvchi hosil qilgan burchaklar mana avvalambor bitta to'g'ri chiziqni tasavvur qilamiz agar bizda bitta ixtiyoriy to'g'ri chiziq berilgan bo'lsa mana mash to'g'ri chiziqqa agar <laughs> biz hozir <laughs> ikkinchi to'g'ri chiziq bilan kesadigan bo'lsak bizada to'rtta burchaklar hosil bo'ladi to'g'rimi Buni oldin ko'rgandik Bizda burchaklar hosil bo'ladi mana bu olib qaraydigan bo'lsak har birtasini olib qaraydigan bo'lsak bizda burchaklar hosil bo'ladi mana burchak 1, burchak 2, burchak 3 va burchak 4 hosil bo'ldi mana mana asha... shu bir bilan ikki o'zaro qo'shni hisoblanadi to'g'rimi burchak bir bilan burchak ikki o'zaro qo'shni burchaklar hisoblanadi ikki bilan uch o'zaro qo'shni uch bilan to'rt bir bilan to'rt va hokazo o'zaro qo'shni hisoblanadi to'g'rimi bundan tashqari bizada qarama qarshi burchaklar ham hosil bo'ladi ikki bilan to'rtni agar olib qaraydigan bo'lsak ular o'zaro qarama qarshi hisoblanadi hamda bir bilan uchcni agar qaraydigan bo'lsak mana bir bilan uchni oladigan bo'lsak ikkita o'zaro qarama qarshi bo'lgan burchaklar hosil bo'ladi agar biza hozir mana mana shu ikkita to'g'ri chizig'i yana bitta to'g'ri chiziq bilan agar kesadigan bo'lsak ma taxminan quyidagi to'g'rt chiziq bilan kesadigan bo'lsak yana bizda qo'shimcha to'rtta burchak hosil bo'ladi to'g'rimi mana 1, 2, 3, 4 dan tashqari yana bizda burchak 5, 6, 7, 8 hosil bo'ladi mana mana shu burchaklarni biz bugun xossasini o'rganamiz mana qaranglar bizda ikkita to'g'ri chiziq berilgan ekan to'g'ri bular parallel bula bo'lishi mumkin parallel bo'lmasligi ham mumkin ixtiyoriy to'g'ri chiziq berilgan mana bizda a to'g'ri chizig'i bor b to'g'ri chizigi bor mana mana shu ikkita to'g'ri chizig'i uchinchi to'g'ri chizig'i ya'ni s to'g'ri chizig'i bilan kesadigan bo'lsak mana ko'rib turganimizdek bizda 8 ta hammasi bo'lib burchaklar hosil bo'ldi bularni biz shartli ravishda burchak 1, 2, 3, 4 hamda 5, 6, 7, 8 deb belgilasak bo'ladi demak birinchi guruh burchaklarimiz ular ichki almashinuvchi burchaklar deb ataladi ichki almashinuvchi burchaklar bular qaysi oldin ichki burchaklarga qaraymiz mana yaxshilab qaraydigan bo'lsak tashqarida qolib ketgan burchaklarimiz bor mana qaraydigan bo'lsak mana bu bir bilan ikki tashqarida qolib ketgan yetti bilan sakkiz tashqarida qolib ketgan lekin agar yaxshib qaraydigan bo'lsak mana bu ichkaridagi burchaklarimiz ya'ni ichkarida qolib ketgan burchaklarimiz bizada ichki almashinuvchi ichki burchaklar deyiladi mana mana shu ichki burchaklar ichida ichki almashinuvchi hamda ichki bir tomonli burchaklar bor mana buni eslab qolamiz tashqi burchaklarni ko'rsating desa mana biz 1, 2, 7, 8 sakkizlarni ko'rsatamiz ichki burchaklarni ko'rsating deyishsa biz 3, 4 va 5, 6 oltilarni ko'rsatamiz demak ichki almashinuvchi burchaklarni qaraymiz ichki almashinuvchi burchaklar kelinglar hozir ichki bir tomonli burchaklarni qaraymiz chunki bir tomonli osonroq bir tomonli ichki bir tomonli degani mana mana shu to'g'ri chiziqlar kesishmasdan hosil qilgan biz tekisliklarni bitta tomonda agar yotadigan burchaklar berilgan bo'lsa bizda ichki bir tomonli burchaklar hosil bo'ladi mana bizda ichki bir tomonli burchaklarimiz 3 va 6 dan iborat bundan tashqari agar chegarani bu tarafiga agar qaraydigan bo'lsak ikkinchi tomoniga qaraydigan bo'lsak bizada mana yana ichki bir tomonli burchaklar hosil bo'ladi yani, tushunarlimi mana bularni hozir ko'rib chiqdik ana endi bundan tashqari bizada ichki almashinuvchi burchaklar bo'ladi agar bitta tomonda emas balki qarama qarshi tomonda yotgan ikkita burchaklarni oladigan bo'lsak ikkita ichki burchaklarni oladigan bo'lsak bizada ichki almashinuvchi burchaklar hosil bo'ladi demak ichki burchaklarimiz orasida qarama qarshi tomonlada yotgan burchaklarimiz bu uch bilan besh hamda olti bilan to'rt ekan mana endi hozir keyingi burchaklarni qaraymiz Bizda mana tashqi burchaklarga qaraymiz mana biz aytdik tashqi burchaklarimiz bizda demak tashqari tarafda yotgan burchaklar deb atagandik. ular 1 va 2, 7 va 8 dan iborat xuddi boyagidek ichki burchaklarga o'xshagan demak tashqi burchaklar ham ikkita guruhga bo'linadi bular tashqi almashinuvchi hamda tashqi bir tomonli burchaklar deb ataladi demak tashqi bir tomonli burchaklarga agar qaraydigan bo'lsak bizda ikkita tomon hozir hosil bo'ldi to'g'rimi o'ng tarafimiz hosil bo'ldi hamda chap tarafimiz hosil bo'ldi to'g'rimi tashqi bir tomonli burchaklarimiz o'shanda qaysilardan iborat bo'ladi tashqi bir tomonli burchagimiz 1 va 8 dan iborat bo'ladi to'g'rimi mana tashqi bir tomonli burchaklarimiz 1 va 8 dan iborat bundan tashqari 2 va 7 ham tashqi bir tomonli burchaklarimiz bo'lib hisoblanadi ana endi tashqi almashinuvchi burchaklarni qaraymiz ya'ni bitta tomonda emas balki qarama qarshi tashqi tarafda hamda qarama qarshi tomonda yotgan burchaklarimiz tashqi almashinuvchi burchaklar bo'lib hisoblanadi ya'ni 2 bilan 8 ni qaraydigan bo'lsak ya'ni ular tashqi burchaklar hisoblanadi va turli xil tomonlarda yotadi bundan tashqari mana 1 bilan 7 ni olib qaraydigan bo'lsak ular ham tashqi almashinuvchi burchagimiz bo'lib hisoblanadi mos burchaklar bular qaysi mos burchaklar bular bitta tamam tomonda yotadigan tashqi va ichki burchaklar O'n tarafi biz agar sariq rangda belgilaydigan bo'lsak hamda chap tarafimizni hozir yashil rangda belgilaydigan bo'lsak mana ma shu hozir ikkita juft burchaklarni oladigan bo'lsak ya'ni bittasi tashqi va bittasi ichki o'zaro qo'shni bo'lmagan burchaklarni oladigan bo'lsak bizada mos burchaklar hosil bo'ladi tushunarlii mana kelinglar hozir bitta tashqi burchakka olamiz birni oldik to'g'rimi birni oldik demak tashqi burchakka oldik ana endi ichki burchakni olishimiz kerak unga qo'shni bo'lmagan ichki burchakni olishimiz kerak unga qo'shni bo'lgan ichki burchak to'rtdan iborat qo'shni bo'lmagan ichki burchagimiz beshdan iborat ko'rib turganimizdek demak bitta tashqi bitta qo'shni bo'lmagan ichki burchaklarimiz uni mos burchaklari bo'lib hisoblanadi ana endi keyingisiga qaraymiz yinqaraydigan bo'lsak yana bitta tashqi burchakni oldik tashqi burchakni oldik va unga qo'shni bo'lmagan ichki burchakni olishimiz kerak demak ikki bilan olti ham mos burchak bo'ladi mana agar sakkizinchi burchakni oladigan bo'lsak unga qo'shni bo'lmagan ichki burchagimiz to'rtdan iborat to'g'rimi demak to'rt bilan sakkiz ham ya'ni 8 bilan to'rt ham o'zaro mos burchak bo'lib hisoblanadi va nihoyat agar oxirgisiga qaraydigan bo'lsak mana tashqi burchagimiz 7 ni olib qaraymiz unga qo'shni bo'lmagan ichki burchakni olamiz va u 3-chi burchakdan iborat demak 3 bilan 7 ham mos burchaklar deb ataladi mana endi bir hozir bir qancha xossalarga qaraymiz birinchi xossamiz quyidagicha agar bir juft ichki almashinuvchi burchaklar o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa u holda ikkinchi juft ichki almashinuvchi burchaklar ham o'zaro teng bo'ladi birinchi bo'lib ichki burchaklarni topib olaylik mana ichki burchaklarimiz mana quyidagilardan iborat to'g'rimi bir ikki uch to'rtdan iborat chunki tashqaridagi burchaklarimiz ko'rib turibmiz ular tashqarida qolib ketgan ularni biz olmaymiz demak bir juft ichki almashinuvchi burchaklar almashinuvchi burchaklar biz bilamiz qarama qarshi tomonda yotgan burchaklar demak agar ikki bilan bir o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa ikki bilan bir o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa u holda uch bilan to'rt ham o'zaro teng bo'ladi mana buni biz hozir isbot agar agar burchak 2 bilan burchak 1 o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa u holda burchak 3 bilan burchak to'ram o'zaro teng bo'ladi mana buni hozir biz isbotlab chiqamiz mana masalan hozir burchak 2 ni agar olib qaraydigan bo'lsak burchak ikkimiz 60 gradus deb tasavvur qilaylik istagan gradus bo'lishi mumkin xolos 45 bo'lishi mumkin xolos 30 istagan burchakka olishimiz mumkin agar burchak ikkimiz 60 gradus bo'ladigan bo'lsa demak biz aytamizki, shartga ko'ra burchak birimiz ham 60 gradusga teng bo'ladi to'g'rimi 60 gradusga teng bo'ladi ana endi hozir biz nima qilamiz 2 bilan 4 ga qaraymiz 2 bilan 4 ga qaraydigan bo'lsak demak bizda hozir qo'shni burchaklar hosil bo'ladi biz burchaklarni alomatidan bi'lamiz qo'shni burchaklarning yig'indisi 180 gradusga teng to'g'rimi ya'ni burchak 2 ga agar biz burchak to'rtni qo'shadigan bo'lsak bizda nechchi hosil bo'ladi bizda 180 gradus hosil bo'ladi to'g'rimi agar burchak ikkimiz 60 gradusga teng bo'ladigan bo'lsa u holda to'rtinchi burchagimiz nechiga teng bo'ladi 120 gradusga teng bo'ladi to'g'rimi demak to'rtinchi burchagimizni kattaligi bir yuz yigirma gradusga teng ekan ikkinchi hozir qo'shni burchaklarimizga qaraymiz mana bir bilan uchga ham qaraymiz bir bilan uchni yig'indisi undaham bir yuz sakson gradus hosil bo'lishi kerak to'g'rimi bir yuz sakson grads hosil bo'lishi kerak demak biza aytgandik burchak birimiz burchak ikkiga teng ya'ni ikkinchi burchagimiz oltmish gradus bo'ladigan bo'lsa birinchi burchagimiz ham oltmish gradusga teng bo'ladi bundan kelib chiqadiki demak uchinchi burchagimizni kattaligi u ham 120 gradusga teng ekan ko'rib turganimizdek 3 burchagimiz 4 burchagimiz kattaligiga teng ekan Endi ikkinchi xossaga qaraymiz agar mos burchaklar teng bo'ladigan bo'lsa u holda ichki bir tomonli burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng mana buni hozir biza ko'rib chiqamiz biz agar tashqi burchakni oladigan bo'lsak unga qo'shni bo'lmagan qo'shni bo'lmagan ichki burchakni olishimiz kerak ekan mana ikki bilan oltini olamiz hozir ixtiyoriy bitta burchakni xohlasanglar bir bilan beshni olishinglar mumkin yoki yetti bilan uch yoki to'rt bilan sakkizni olishinglar mumkin kelinglar hozir ikki bilan oltini oladigan bo'lsak ikki bilan oltini oladigan bo'lsak agarda aytyapmiz mos burchaklar o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa ya'ni burchak ikkimiz burchak oltiga teng bo'ladigan bo'lsa u holda ichki bir tomonli burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng bo'ladi u holda mana mana shu ichki bir tomonli burchakli yig'indisi bose, torge, bose, tor, ozura, tor, bir yuz sakson bo'lar ekan agar o'rinli bo'ladigan bo'lsa u holda burchak to'rtga biz burchak oltini qo'shadigan bo'lsak bizada bir yuz sakson gradus hosil bo'ladi ikki bilan to'rt o'ziroq qo'shni burchaklar to'g'rimi agar ikki bilan to'rtni agar biz bir biriga qo'shadigan bo'lsak bizada bir yuz sakson gradus hosil bo'ladi lekin mana shartiga ko'ra biz aytyapmizki burchak ikkimiz burchak oltiga teng ekan ya'ni mos burchaklar o'zaro teng deyapmiz to'g'rimi demak biz burchak 2 ning o'rniga burchak 6 ni yozsak ham bo'ladi ya'ni mana bu burchak 2 ning o'rniga biz burchak 6 ni yozsak ham bo'ladi demak burchak 6 ga burchak 4 ni qo'shadigan bo'lsak ham unda 180 gradus hosil bo'ladi demak mana shu ichki bir tomonli burchaklarni yig'indisi ham o'shanda 180 gradusga teng bo'ladi demak mustaqil ravishda mana mana shu uchinchi burchak bilan beshinchi burchakni yig'indisi ham bir yuz sakson gradusga tengligini ko'rsatib o'tsanglar bo'ladi tushunarli mana endi uchinchi xossaga qaraymiz uchinchi xossamiz quyidagicha agar ichki almashinuvchi burchaklar o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa u holda mos burchaklar ham o'zaro teng bo'ladi mana hozir ichki almashinuvchi burchaklarni topamiz demak ichki burchaklarimiz bular quyidagicha to'g'rimi uch to'rt besh oltilardan iborat va ichki almashinuvchi burchaklar ya'ni bir tomonda yotmagan burchaklarimiz ular quyidagicha demak 3 bilan 6 o'zaro ichki almashinuvchi hamda 5 bilan 4 ham o'zaro ichki almashinuvchi burchak bo'lib hisoblanadi agar ushbu burchaklarimiz teng bo'ladigan bo'lsa ya'ni ichki almashinuvchi 3 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam yoki to'rt beshga teng bo'ladigan bo'lsa u holda mos burchaklar ham o'zaro teng bo'ladi ya'ni mos burchaklarimiz qaysi mos burchaklarimiz hozir ko'rib chiqamiz mana bizada mos burchaklar quyidagilardan iborat mana biza bilamiz agar tashqiga biza bitta o'zaro qo'shni bo'lmagan ichkini oladigan bo'lsak bizada mos hosil bo'ladi yoki bo'lmasam masalan yetti bilan uchni oladigan bo'lsak ham ular ham mos bo'ladi u holda deymiz u holda burchak ikki burchak oltiga teng ekan yoki bo'lmasam burchak 7, burchak 3 ga teng kelinglar birinchi shartdan hozir foydalanamiz ya'ni burchak 3 burchak 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa to'g'ri chiziqda kesishgan to'rtta burchakka qaraydigan bo'lsak mana bizda 1 2 3 to'rt bor to'g'rimi ikkita to'g'rt chiziq kesishmasdan hosil bo'lgan qarama qarshi burchaklar o'zaro teng bo'ladi buni biz bilamiz 3 2 ga teng ekan to'g'rimi 3 2 ga teng ekan hamda 1 bir ga teng bo'ladi mana buni biz bilamiz chunki bular qarama qarshi burchaklar hisoblanadi ya'ni vertikal burchaklar ham deb ataladi demak 3 2 ga tengligini mana biza ko'rsatdik to'g'rimi 3 2 ga teng ekan 3 2 ga teng bo'lgani uchun 3-chi burchakni o'rniga biz burchak 2 deb yozsak de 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 ham bo'lar ekan agar burchak ikki deb yozadigan bo'lsak bizada burchak 2 teng burchak 6 degan xulosa hosil bo'ladi ko'rib turganimizdek demak mana biza hozir mos burchaklarimiz ham o'zaro tengligini biz isbotlab chiqqan bo'lamiz agar uchinchi burchagimiz masalan o'ttiz gradus bo'ladigan bo'lsa unda 6. burchagimiz ham o'ttiz gradus bo'ladi hamda 2. burchagimiz ham o'ttiz gradus bo'ladi tushunarliki demak mana ma bu ikkita mos burchaklarimiz o'zaro teng ekan mana buni biza hozir ko'rsatib o'tdik